rasa mayus. Bugun darsdan bir umrga qochaman. Sho'xliklarga rozi bo'ling ustozlar. Bugun sizdan olislarga uchaman. Katta hayot bersa uyga vazifa. Endi kimdan ko'chiraman sinfdosh? Sevgi maktubim xotiralarim. Qalda qanday ochiraman sinfdosh. Haye maktab, kep duraman bir bir. Ko'z yoshlarim yomir. Haye demoq og'ir. Haye maktab, ilk sevgi albido. Ketgim kelmas aslo. Beshafqat buncha so'nggi qo'ng'iroq. Sinfdoshlar urush janjallarini sog'insak ham endi qaytib kelmaydi. Onamizdek bo'lib qolgan ustozlar endi har kun yonimizda bo'lmaydi. Hayir maktab, kep duraman bir bir. Ko'z yoshlarim yomir. Hayir demoq og'ir. Hayir maktab, ilk sevgi albido. Beshafqat buncha so'nggi qo'ng'iroq. Hey, futuruchilar, eshitasizmi? 145, tabriklayman, futuruchilar! Hayir, maktab, kep duraman bir bir. Ko'z yoshlarim yomir. Hayir demoq og'ir. Hayir maktab, ilk sevgi albido. Ketgim kelmas aslo. Beshafqat buncha so'nggi qo'ng'iroq. Hayir maktab, kep duraman bir bir. Ko'z yoshlarim yomir. Hayir demoq og'ir. Hayir maktab, ilk sevgi albido. Ketgim kelmas aslo. Beshafqat buncha so'nggi qo'ng'iroq.